Nemes Stiliden, intensiv dersler. Einen sehr schönen Tag alle zusammen. Ich freue mich sehr, Sie hier wiederzusehen und mit Ihnen ein neues Thema anzufangen. Heutiges großes Thema lautet Dienstbesprechungen. Hierfür würde ich dann kurz usbekische Erklärung auch geben. Assalamu alaikum, yana bir bor qadrli darsimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan bugun katta bir mavzuni boshlaymiz. Bu mavzu nemis tilida Dienstbesprechung deb nomlanadi, ya'ni ikkita otdan tarkib topgan atama. Dienst bu xizmat, Besprechung buni siz uchrashuv sifatida bilishingiz mumkin yoki kelishuv, ya'ni biz o'tgan darslarimizda siz bilan sohalar, faoliyatlar, ya'ni tahsil sifatida o'rganishingiz mumkin bo'lgan yoki siz u yerda tahsil olayotgan bo'lsangiz ishlashingiz mumkin bo'lgan migrant sifatida sizga tavsiya taqdim etiladigan sohalarni gaplashdik. Bular nimalarida? Gastronomiya, savdo-sotiq yoki xizmat ko'rsatish, servis sohalari, kasallarga qarash, parvarishlash sohalarini gaplashdik. Ana shu sohalarda endi ish beruvchi bilan sizni tasavvur qilaylik, orangizdagi birinchi ishni mas'uliyatni qabul qilishingizdan oldingi kelishuv, ya'ni sizni ish kuningiz, ya'ni vazifalaringiz nimalardan iborat bo'ladi, ana shular haqida yana to'liqroq tushunchalar olishingiz uchun. Oda endi nemischa aytishim mumkin bo'lsa, Ihren Arbeitstag zu besprechen, welche Redemittel Sie brauchen oder was Sie schon vorher wissen müssen, darüber werden wir in unserer heutigen Stunde sprechen. Wenn das interessant ist, dann starten wir. Hierfür sehen Sie schon die Wörter mit Ihren deutschen Erläuterungen. Ne? Endi Brat Akademiya ilovasiga murojaat qilmasdan ham so'zlarni nemischa sharhlari bilan olishingiz mumkin. Men shu o'rinda tavsiya etib o'tgan bo'lar edim. Tilni noldan o'rganayotgan bo'lsangiz ham, hattoki hali endi boshlovchi bo'lsangiz ham, istalgan til bo'lsin, uni o'sha tilni o'zida yozilgan lug'atlar bilan o'rganing. Shuning uchun ham sizga mana endi nimalarimizda, darslarimizda so'zlarni nemischa sharhlari bilan beryapmiz. Bu orqali siz yana yangi bir so'zlar ham o'rganasiz. Ko'pincha bilgan so'zlaringizni yana bir karra takrorlab ham olasiz. Ha? Allergie, was ist das zum Beispiel? Das ist eine starke Reaktion des Körpers. Na? Zum Beispiel auf bestimmte Lebensmittel oder Tierhaare oder Staub. Mana shunday ayta olishimiz mumkin. Mana biz sizga hozir 115-114 darslarimizda bular sharhi bilan kelyapti. Undan oldin men sizga faqat og'zaki sharhlab berayotgan edim. Siz faqat so'zlarni ko'rayotgan edingiz. Demoqchimanki, inson qilgan ishni inson eplay oladi albatta. Faqat harakatda, mehnatda gap. Lekin bugun men sizga bir karra yordam berib o'taman. Muhim bir so'zlarimizda shu narsalar nemis tilida emas, sizda ona tilingizda nima deyiladi? Chunki sizda sharh bor qo'lingizda. Ha? Allergiyani tushunasiz, baylagi. Bu nima bo'lishi mumkin? Hiya sizga aytilyapti, bular baylagi ma'lum bir taomingizga sizga beriladigan qaylalar, o'zbekcha aytganda. Podliva deydi ruslar. Masalan, siz baliq yemoqchisiz, uni nima bilan yeysiz? Baylagi, rice oda gemüse. Guruch yoki sizga sabzavot berishadi. Masalan. Yoki sho'rva, suppe, das ist immer mit einem Brot, ne? Non bilan. Mit einem Fladenbrot. Istemol qilasiz. Sich besprechen, bu biror narsa haqida aniq kelishib olmoqlik, gapirishlik, masalan, uchrashuvni. Also, das würden Sie auf Deutsch dann sagen, über etwas reden oder festlegen, zum Beispiel einen Termin.
Dann werden Sie über etwas sich besprechen, heißt das. Mit jemandem natürlich. Weiter, Besteck. Gabel, Löffel, Messer, das sind Ganze mit einem Wort. Das Besteck. Mablar sançkılar, bıçak, kaşık, bunlar parçası dinlemiş. Sıldan ama demiş besteck deyip aytamız. Dessert. Bunu bilasız bu halkara sos. Ovkattan keyin beriladigan shirinlik, meyva yoki muzqaymoq bo'lishi mumkin u. Dienstbesprechung. Das ist unser heutiges Thema auch. Buni sharhladik, demak xizmat va kelishuv yoki uchrashuv dedik-a. Albatta uchrashgan tarzda kelishasiz. Buni shu qanday vazifa olasiz yoki sizga qanday ish taqdim etiladi. Mana shuni gaplashib kelishlik Dienstbesprechung deyiladi ish beruvchi va xodim orasidagi. Hierfür wird auch auf Deutsch erklärt, ein Arbeitstreffen ist das, bei dem man über wichtige Arbeitsthemen spricht. Bu nafaqat sizni birinchi ishga kirishingizda bo'ladi, balki ish jarayoningizda ham bo'ladi. Ya'ni siz ishlab turgan paytingizda ham Dienstbesprechungingiz bo'lishi mumkin, ya'ni xizmat uchrashuviz unda muhim masalalarni kelishishlik uchun, gaplashib olishlik uchun nima qilasiz? Ko'rishasiz. Etwas erledigen, das heißt etwas machen, etwas tun, was gemacht werden muss, ne? Etwas falten, meistens servetten, werden wir in die bestimmte Art, stellen wir zusammen. Salfitgelerne takleimuza. Gang, also was ist das? Das ist Gerichte, das Sie hintereinander bekommen, wenn Sie bei einer Mahlzeit sind. Demek, namalar bular, siz auqatlanishdasiz. Masalan, kelin kechki ovqatda nima birinchi quyuq suyuq taomlar desiz yoki birinchi va ikkinchi taomlar asosiy taomlar deysiz, ana shu narsa, ya'ni salatlar bular yoki sho'rvalar bular nima bo'lishi mumkin? Birinchi taom. Asosiy taomda sizda masalan dimlama bo'lishi mumkin yoki manti yoki osh, ha? Bular asosiy taomlarimiz. Undan keyin nima bo'ladi? Dessert, nemis tilida buni nachtisch deymiz. Geshir, ana shu taomlaringizni solishingiz mumkin bo'lgan idish. Demak, idishlar to'plamiga nisbatan aytasiz. Das könnte ein Teller sein, ne? Oder eine Schale sein. Bular nimalar, kosa yoki tarelka bo'lishi mumkin. Ular umumiy nomda idish deb ataysiz va bu nemis tilida Geschirr deyiladi. Hauptgang, asosiy taom. Hauptgericht, ham xuddi shunday, Hauptspeise. Klappen, das wo umgangssprachlich etwas klappt, etwas funktioniert, ne? Etwas gelingt. Nimadir, uddasidan chiqasiz, dalamoq, nimadir bajariladi, amalga oshadi, mana shu narsa. Sozlashuv tilida klappen deb aytishingiz mumkin bo'lar ekan. Menu, das ist internationales Wort. Kennen Sie schon, aber Nachspeise. Bu muhim. Nachspeise, ya'ni o'z nomi bilan ham nach, ya'ni ovqatlardan so'ng beriladi. Bu xalqaro so'zimiz dessert dedik yoki nachtisch dedik. Yana bir sinonimi demak, dessertni nachspeise ekan. Yoki mana nachtisch ham. Bular sinonimlar. Was könnte das in Deutschland sein? Genauso wie bei uns Kuchen, Eis oder ein Obstsalat könnte auch ein Nachtisch sein. Serviette, kennen Sie das? Sonderwunsch, ein spezieller, besonderer Wunsch. Machsus istak, ya'ni taomda ham bo'lishi mumkin. Siz o'zingizni bir juda yaqin insoningizga ham buni ayta olishingiz mumkin. Mehmonga borayotganingizda nima ovqat qilishimizni xohlardingiz desa, sizni xohishingizga ko'ra, masalan, bir siz yaxshi ko'rgan taomni tayyorlanishi bu
Dein Sonderwunsch ist das. Jetzt musst du alles aufessen. Deschumsmunkin. Abendebasierte. Tischdicke. Tischdicke. Das Tuchhorn. Das ist auch ein Tuch, ein Stoff, das sie auf einen Tisch legen. Natürlich vor dem Essen. Etwas übernehmen. Sie werden dann eine Aufgabe zu erledigen bekommen. Vorspeise, Brinstam, Essensportion, Salate oder bei uns Samsas, ne, Teigtaschen könnte auch Vorspeise sein oder leichte Suppen sind Vorspeisen. Kümmer dich heute bitte um. Hacı Hanım, eğer kim gelirse bu vazifeni yükleyebilirsiniz. Bugün şu vazifeni zamanı oygen, bacargen ne? Talep kılıçta işletesiz. Würdest du das machen? Bunu bacargen bular mı deyin? Yani siz iltimas kılıyetkeninizde. Bıram bir işine kimdir bacarışı zarur bugün de. Kolledigen. Sabahleyken. Schaffst du das? Ulgrasama. Das klappt. Bu okşadı. Amalga açtı. Das übernehme ich. Bunu ben uzmamge olamam. Was müssen wir sonst noch machen? Yeni nimalarını bacarışımız gerek. Yeni nimalar kılışımız gerek. Degen saval. Muss ich auf etwas Bestimmtes achten? Yeni bir muhum. Narsalarga e'tibor qaratishim zarurmi? Hast du schon alles verstanden? Hammasini tushundingmi? Masalan, deyishingiz uchun. Ya'ni siz bir narsani yoki tayyor ekanligini bilishingiz uchun yoki biror kimni biror narsaniga tayyorligini bilish uchun shunday murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Haben wir noch? Wann verwenden Sie das, um zu fragen, ob noch etwas Bestimmtes vorhanden ist? Yani vorhanden sein, bu nima degani? Mavjud bo'lmoq degani. Yani bizda yana shu narsadan bormi deyishingiz uchun. Hast du Kurszeit? Für etwas, nima uchundir, yoki kim uchundir, vaqtini borligini so'rash uchun. Kannst du mir Kurs helfen? Menga yordam bera olasanmi? Yoki. Mana demak, bugungi so'zlarimiz sizga qanchalik manzur bo'ldi? Bu endi nimalarda ko'ramiz? Dialogimizda ko'ramiz. Siz bilan mana Astrid Kut hamda Lukas werden einen Dialog haben. Lekin ushbu dialogni men sizga mustaqil o'qishingiz uchun beraman. Diqqat qiling, mana sizda buning uchun albatta yetarlicha vaqt. Siz darsimizni yana nima qilishingiz mumkin? O'zingiz uchun bemalol bo'sh vaqtingizda qaytarib ko'rish imkoningiz ham bor. Bu saqlanib turadi. Ha? Men sizga masalan shu dialogni o'qish uchun 10 daqiqa vaqt desam, siz shu daqiqa ichida ulgura olmasangiz, bemalol siz uni mana 12-15 daqiqada o'qing. Ana undan keyin o'qib bo'lganingizdan so'ng mashqlarga murojaat qiling. Demak, ushbu mashqda tekstni o'qiganingizdan keyin nima qilasiz? Andreas, deck den Tisch ein oder die Frau? Keyin buni nima qilasiz? Beshtemin qila olasiz. Shu dialogingizda qaysi qahramoni dasturxonni tuzayapti? Va shu o'rinda sizga berilayotgan, mana shu mashqda berilayotgan so'zlarni to'g'ri joylashtirishingiz ham ahamiyatga ega bo'ladi. Buning uchun esa so'zlarni sharhladik, o'zbek tilida ham aytib o'tdik. Buni alohida yana bir marta eshitishingiz muhim. Ana shunda siz belgilangan vaqtda bajara olasiz. Va shu vazifaga sizga biz yana 5 daqiqa vaqt beramiz. Marhamat. Nemis tilidan intensiv darslar. Bajarib bo'lgan bo'lsangiz, har galgidek nima qilishingiz mumkin? To'g'ri javoblar bilan o'z javoblaringizni solishtirib olishingiz mumkin.
Navbattaki maşık ortamız bunda. Numa klasısız. Wer rückt die Tische zurecht? Bu ham uzvi uşa siz okuyan diyalog bilen bağlıq. Diyalogunu oku bolgeç, siz şu vazifanı kim bacarganını anıq ayta olasız. Ve bunge sizge 2-3 dakika vaxt veremiz. Marhamat. Nemis tilidan intensiv darslar. Navbatdagi vazifa ham xuddi shunga o'xshash. Worüber sprechen Andreas und Silke? Andreas va Silke nima haqida gaplashyapti bu yerda? Bunda ham yana dialogga qayta murojaat qilishingiz mumkin. Va so'ng nima qilasiz? Mana birinchi bajargan vazifangiz javoblarini ko'rishingiz mumkin. Demak, Silke und Andreas rücken die Tische zurecht. Ist das korrekte Antwort für Sie? Worüber sprechen Andreas und Silke? Sie sprechen über die Aufgabenverteilung. Was Sie verlernen, bulle polisch dorse kim nimani bajaradi? Bu albatta muhim. Xuddi shunday vazifalar, xuddi shunday savollar. Agar siz Germaniyada shu sohada ishlashsangiz yoki shu sohada sohani o'rganish uchun tahsil olsangiz, sizdan kutiladi. Amaliyotda yoki ish jarayonida. Va mana shu bugungi darsimiz sizga ushbu faoliyatingizda yoki imtihon jarayonlarida sizdan kutilayotgan ushbu mavzuga oid vazifalarda bir qadar yordam bersa, biz bundan albatta mamnun bo'lamiz. E'tiboringiz uchun katta rahmat. Keyingi darslarimizda yana ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.